Pavloniyaning vatani janubiy va janubi-sharqiy Osiyodir. Ushbu daraxt Yaponiya va markaziy Xitoyda keng tarqalgan bo'lsa-da, Pavloniya plantatsiyalari va bog'larini Yevropada, Shimoliy va Sharqiy Amerikada, Avstraliya va boshqa qit'alarda ham uchratish mumkin. Gollandiyalik mashhur botanik Zibot birinchi bo'lib mazkur daraxt urug'larini Yevropaga olib kelgan va Rus imperatorining qizi Anna Pavlovnaning sharafiga uni Pavloniya deb nomlagan. Pavloniya yana Kiri, Malika daraxt, Ajdarho daraxt va boshqa nomlar bilan ham yuritiladi. Pavloniya tez o'sadi. Barglarining kattaligi 100 cm-gacha yetadi. Gullari turli ranglarda to'g'lanuvchi qo'ng'iroqchalarini eslatadi. Ularning hidi juda xushbo'y va uzoq masofalarga taralib turadi. Pavloniya 100 yilgacha yashaydi. Poyasining diametri 1 metrgacha yetishi mumkin. Uning balandligi o'sayotgan muhitiga qarab turlicha bo'ladi. Eng balandi 25 metrgacha yetadi. Pavloniya mevasi qutucha shaklida bo'lib, uning ichi to'la mayda urug'lardan iborat bo'ladi. Pavloniya tuproq tanlamaydi. Har qanday, hatto tarkibida 2%gacha ohak bo'lgan tuproqda ham o'saveradi, ammo unumdor va sug'oriladigan yerlarni xush ko'radi. U qurg'oqchilikni va o'ta yuqori namlikni yoqtirmaydi. Pavloniya ochiq va yaxshi yoritilgan joylarda bemalol o'sadi. Uning ko'pchilik turlari sovuqqa chidamli, haroratning qisqa muddatli 28 darajagacha pasayishiga chiday oladi. Shuningdek, Pavloniya issiqqa ham chidamli bo'lib, 45-50 darajada ham o'saveradi. Pavloniya tez o'sganligi tufayli uni qulay yoqilg'i sifatida ham ishlatish mumkin. Isitish uchun u o'tin sifatida yetishtirilganda 1 gektar yerga 10 mingta ko'chat ekish lozim. Shunday qilib, 1 yilda 1 gektardan 70 ming kilogrammgacha quruq yoqilg'i olishingiz mumkin. Kelajakda Pavloniya gaz yoqilg'isi o'rnini 100% bosishi mubolag'a emas. Yoqilg'i sifatida Pavloniyani bir necha noyob afzalliklari bor. Pavloniya faqat bir marta ekiladi va qayta ekishni talab qilmaydi. Kesilgan daraxt o'zagidan yangi novda chiqarib, ildizi kuchli bo'lganligi uchun yanada tezroq o'sadi. Pavloniyani 8 martagacha kesish mumkin va har safar yangi daraxt chiqaveradi. Pavloniyadan yuqori sifatli yoqilg'i bo'lmish pellet olish mumkin. Pellet bu yog'och chiqindilardan ishlab chiqariladigan yoqilg'i granulalari bo'lib, ekologik toza, muqobil issiqlik energiya manbaidir. Xalqaro bozorda 1 tonna pelletning narxi taxminan 100-200 yevro turadi. Pelletlar yonish jarayonida o'zining tejamliligi va yuqori issiqlik samaradorligi bilan ajralib turadi. 1 tonna pellet yoqilganda xuddi 480 kub metr gaz, 500 litr dizel va 700 litr mazut yongandagi kabi issiqlik ajraladi. Pelletlar havodagi namni o'ziga tortib olmaydi. Shuning uchun ham uning yuqori issiqlik o'tkazuvchanligi vaqt o'tishi bilan pasayib ketmaydi. Pelletlar oddiy yog'ochga nisbatan 2 barobar zich va yondirilganda 3 marta ko'p issiqlik energiyasi ajratadi. Shunday bo'lsa-da, Pavloniyaning pelletlari boshqa daraxt pelletlardan o'zining ekologik tozaligi bilan ajralib turadi. Pavloniya pelletlari yoqilganda karbonat angidrid miqdorining 10 dan 50 martagacha kam ajralishi, kul chiqindisi 14 dan 20 marta kamligi, oltin gugurtning umuman bo'lmasligi ekologik nuqtai nazardan ahamiyatlidir. Pavloniya yog'ochining rangi kumush kulrangdan to ochjigarangacha bo'ladi. Ba'zan esa qizg'ish tusda ham uchraydi. Pavloniya yog'ochi yengil va juda mustahkam bo'lishiga qaramasdan, u yumshoq va ishlov berish oson. Pavloniya yog'ochining og'irlik va mustahkamlik nisbati dunyodagi boshqa barcha daraxtlarnikidan yuqori. O'rtacha og'irlikda 1 kub metr pavloniya 200-300 kg-gacha teng. Bu eman yog'ochidan deyarli 4 barobar, qayrag'och yog'ochidan esa 2 barobar yengil demakdir. Bundan tashqari pavloniya og'ir yuk va namlik ta'sirida o'z shaklini o'zgartirmaydi. Daraxt yog'ochida yong'in hosil qilish xavfi juda past. Pavloniya 400 daraja issiqda yonadi. Bu ignabarlik daraxtlarning yonish haroratidan 2 barobar yuqori demakdir. Pavloniya yog'ochini ochiq havoda quritish atigi 30 kunni talab qiladi. Taxtalarni 24 soat davomida yuqori haroratli pechkada namlik miqdori 10-12% bo'lguncha quritish mumkin. Qurigandan so'ng yog'och shakli o'zgarmaydi. Xom holatdan to pechda quritilguncha qisqarish koeffitsienti uzunasiga 2% va ko'ndalangiga 4% ni tashkil etadi xolos.
Pavlonya yog'ochi yengil va mustahkamlik nisbatining yuqoriligi tufayli qurilish uchun eng yaxshi xomashyodan biri hisoblanadi. Pavlonya yog'ochi shakl va hajm o'zgarmaslik, suv o'tkazmaslik va chirmaslik xususiyatlariga ega. Tarkibidagi tannin moddasi yog'ochni termitlardan himoyalaydi. Pavlonya o'zining yuqorida sanab o'tilgan xususiyatlari tufayli undan uy qurish, parket, musiqa asboblari, turli xil jihozlar, eshik, rom, sauna, qayiq, o'yinchoqlar, jaluzlar, snowboard va boshqalar tayyorlashda ishlatiladi. Dunyo bozorida pavlonya yog'ochining 1 kub metri ishlov berilish darajasiga qarab 200-800 Amerika Qo'shma Shtatlari dollargacha baholanadi. Pavloniyadan asal ham olish mumkin. Uning gullari nektarga juda boy. Ulardan olingan asal yengil, shaffof, och rangda bo'lib, juda xushbo'y hidga ega. Uni rangi va quyuqligi bo'yicha akatsiyadan olinadigan asal bilan solishtirish mumkin. Pavloniya asali nafaqat delikatis, balki dorivor asal sifatida ham qo'llaniladi. U asosan yuqori nafas yo'llari, o'pka va ovqat hazm qilish organlari kasalliklarini davolashda juda foydalidir. Pavloniya dunyodagi eng chiroyli gullovchi 20 ta daraxtdan biri hisoblanadi. U 1,5 oy davomida gullab turadi va g'unchalari yoqimli xushbo'y hid taratadi. Shu tufayli pavloniya daraxti obodonlashtirish va ko'kalamzorlashtirish uchun juda yaxshi tanlovdir. Pavloniya tez o'sgani, hajmining kattaligi va gullarining ko'pligi xushbo'yligi sababli bog', xiyobon va shaharlarni bezatishga juda mos. Barglarining diametri 100 cm bo'lganligi uchun ularni kislorod zavodi deyish mumkin. Bir yilda bir daraxtning barglari o'rtacha 22 kg karbonat angidridni yutib, 6 kg kislorod chiqaradi. Pavloniya tez o'sgani uchun tuproq eroziyasiga qarshi himoya yaratilishida katta yordam beradi. Pavloniya o'rmonzorlar yaratish uchun ham qulay. U o'zining tez rivojlanuvchi ildiz tizimi tufayli eroziya xavfi bor hududlarni o'rmonzorlashtirish uchun ko'p davlatlarda qo'llaniladi. Shuningdek, yong'indan zarar ko'rgan joylarni qayta tiklashda ushbu daraxtning o'ziga xos xususiyatlari alohida ahamiyat kasb etadi. Pavloniyani boshqa o'simliklar bilan ham birga yetishtirish mumkin, ayniqsa dastlabki yillarda. Daraxt qatorlari orasida bug'doy, makkajo'xori, soya, no'xat, loviya, paxta, sabzavot va dorivor o'simliklarni yetishtirish mumkinligi bois fermer 2 hissa ko'proq daromad olishga erishadi. Pavloniya barglari chorvachilikda yem-xashak sifatida ishlatiladi. Sifat jihatidan bedaga o'xshaydi. Yashil barglari taxminan 20%, to'kilgan barglari taxminan 12% oziqaviy moddalarni o'zida saqlaydi va oson hazm bo'ladi. Pavloniya juda tez o'sadigan daraxt. Terak bilan solishtirganda 10 kunda pavloniya niholi terak niholidan 2 hissa tezroq o'sadi. 2 oyda pavloniya niholi 1,5 metrgacha, 6 oydan so'ng 4-5 metr, 1 yilda esa 5-7 metrgacha, 3 yilda 13-15 metrgacha o'sadi. 8 yildan keyin daraxt kesilib, yuqori sifatli yog'och olish mumkin.
So'nggi yillarda pavloniya daraxti O'zbekistonda ham keng tarqalmoqda. 2-3 yillik plantatsiyalar va yakka daraxtlarni deyarli barcha viloyatlarda Samarqand, Toshkent, Buxoro, Andijonda uchratish mumkin. O'zbekiston sharoitida ham pavloniya o'zining noyob xususiyatini, ya'ni 1 yilda 4 metrgacha o'sishini ko'rsatdi. Toshkent viloyatida may oyining oxirida ekilgan nihol 4 oy davomida 4 metrgacha o'sishi qayd etildi. Plantatsiyalar va boshqa viloyatlarda o'sayotgan daraxtlar pavloniyaning O'zbekistonda yorqin kelajagi borligini isbotladi. Pavloniya 3 ta yo'l bilan ko'payadi. Urug'idan, vegetativ va sun'iy oziqada yosh o'simlikning bo'laklaridan. Pavloniya urug'lari mevasidan olinadi. Daraxt mevasi tuxumsimon qutcha bo'lib, ichida ko'plab urug'lar bo'ladi va qish davomida daraxtda saqlanadi. Pavloniya odatda 4-5 yilda gullaydi va meva tugishni boshlaydi. Uning urug'lari nihol berishi uchun 5-6 hafta parvarish qilinadi. Pavloniyani urug'idan ko'paytirishning kamchiliklariga to'xtalish joiz. Urug'idan ko'paytirilgan pavloniyaning o'sishi zaif bo'ladi. O'simliklar har xil chiqadi. Shuning uchun pavloniyani urug'idan ko'paytirish keng tarqalmagan. Vegetativ yo'l bilan qalamchalardan ko'paytirilgan pavloniyaning poyasi notekis bo'lishi mumkin. Qalamchalar ekilishdan oldin suvda saqlanadi. Bunda ildizlarning chirish xavfi yuqori va odatda qalamchalarning ko'pi nobud bo'ladi. Ildiz qalamchalari ham ko'paytirish uchun ishlatiladi. Biroq ular kasallik va zararkunandalarning manbai bo'ladi. Oxirgi paytlarda in vitro, ya'ni mikroklonal ko'paytirish usuli keng tarqalmoqda. O'simliklarni mikroklonal ko'paytirish ancha murakkab va qimmat texnologiyadir, ammo u yo'lga qo'yilsa, kelajagi porloqdir, chunki uni bir nechta afzalliklari mavjud. Bu yo'l bilan ko'paytirilgan o'simlik urug'idan o'stirilganga nisbatan ancha tez o'sadi. O'simliklar mutlaqo toza, kasallik va zararkunandalardan xolidir. Ular bir xilda o'sadi, chunki ular egizakdir. Mikroklonal ko'paytirish o'simliklarni tez, cheklanmagan sonda va yil davomida ko'paytirishning eng samarali usulidir. Bu biotexnologiya laboratoriyasida steril laminar xonachalar bo'lib, unda maxsus sharoitlarda pavloniya daraxtining nihol qalamchalari sterillangan sharoitda ko'paytiriladi. O'simlikning kichik bir qismi olinib, bo'laklarga kesiladi hamda maxsus shisha idishlardagi sun'iy oziqaviy massaga ekiladi. Bularning barchasi steril sharoitlarda amalga oshiriladi. So'ng bu o'simliklar ekilgan idishlar maxsus iqlim xonasiga joylashtiriladi. Bir necha haftadan so'ng ular yana ko'paytirishga tayyor bo'ladi. Mana bu nihol barqaror harorat va yorug'lik yordamida o'stirilyapti. Ekilgan o'simlik maxsus iqlim kamerasiga joylashtiriladi. Bu yerda o'simlik 3 haftagacha saqlanib, so'ngra boshqa xonaga olib o'tiladi. 3 haftalik o'simliklar yana ko'paytirishga tayyor bo'ladi. O'simlikni mayda bo'laklarga bo'lib ko'paytirish davom ettiriladi. 10 santimetrlik o'simlik endi tuproqqa o'tkazilib, ochiq dalaga ekishga hozirlanadi. Bu tabiiy muhitga moslashtirish xonasi. Unda pavloniya nihollarining probirkadagi hayoti tugab, ular tabiiy muhit, ya'ni tuproqqa ekiladi. Bu yerda ham maxsus harorat va namlik darajasi saqlab turiladi. Tuproqqa ekilgan o'simliklar qutilarga joylashtiriladi va plyonka bilan usti yopiladi. Plyonka qutilardagi kerakli namlikni saqlab turadi. Uni sekin-asta ochish o'simliklarni tabiiy muhitga moslashishiga yordam beradi. 2 haftadan so'ng ko'chatlar plantatsiyalarga ekishga tayyor bo'ladi.